Assalomu alaykum azizlar. Efirda Real Hit ko'rsatuv va biz navbatdagi manzildamiz. Hozir hamma hayron qolayotgan bo'lsa kerak. Nega Jahongir Istiqlol san'at saroyida, ya'ni Xalqlar do'stligida deb. Bilasizmi, mana hozir Yulduzmonovaning konserti bo'layotgan ekan. O'shaning uchun Yulduzmonova hamma aytgan, nimaga saroy bola deyishadi, nima deydi? Hozir mana shu savolga nuqta ham qo'yamiz va Yulduz Usmonovaning konsertiga men kirmoqchiman. Hozir mana Xalqlar do'stligi san'at saroyini oldidaman. Bilet olamiz va birgalikda ichkariga kiramiz. Ichkaridagi o'sha yurtdoshlarimizdan, muxlislarimizdan, texniklardan ovoz olamiz. Bo'lmasa tayyor bo'lsangiz, biz boshlaymiz. Ketdik. Assalomu alaykum, zdravstvuyte. Kassa, kassa, kassa. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yuzingiz ko'rinmayapti. Hatto yuzingizni ko'rsak bo'ladi. Chunki operatorimiz ham ko'rsin. Yulduzmonovaga konsertiga bitta bilet kerak menga. Biletmi? Ya bitta bilet kerak. Mana hozir men kamera bilan kelganimga xotiram yo'q. Chuchim, men hammasi yaxshi. Bu Real Hit ko'rsatuv. Shunchaki Yulduzmonovaning konsertiga kerak. Menga chunki hamma nimaga sariq bola. Nimaga sariq bola deb jonga tegyapsiz. Bitta shu savolga ham nuqta qo'yaman va Istiqlolda ko'rsatuv olmoqchiman. Bilet qolmagan. Qolmagan. Timotiyga bor. Timotiy. Timotiy. Voy, Timotiy nima qilaman? Balkondan qilib beraman-da, zo'r ko'rinadi. Yo'q, aka Timotiy emas. Yulduz, bu yoqqa chiqing, yuzingizni ko'ra olmaymiz-da. Nima bilet qolmaydi, bu yoqqa keling, gaplashinglar, qo'rqmang. Xotir olmang, bu Real Hit. Keling, keling. Ey, nimaga bitta bilet bera olmaysizmi bizga? Bitta dona bilet, shu konsertingizga tushardik hozir. Keling, keling, assalomu alaykum. Aytganmiz, bermaganlar. Bermaganlar, charchayapsizmi? Rahmat. Yo'qmi bilet umuman? Yo'q, umuman qolmadi. Nimaga? Nimaga bu bilmayman, qolmadi bu. Hozir menga bitta kerak-da, ilojini qilib bering, ilojini deb topib bering. Ilojisi bor, mana 777-ci bo'lib keldingiz. Mana 7777-mi? 777777-ci bo'lib keldingiz. Oho, yo'q, yo'q. Ne qasam? Mashinalarga taqsimot yo'q-ku. Omadli ko'rasizlar, men kelishim shunaqa bo'lsa, ha? O'shanga sizga bir sovg'amiz bor. Aha. Qana sovg'a? Sovg'amiz bor hozir mana. Ha, shunaqa kelganingiz birinchiga va 7777-ga 777777-ci. Oho, qani sovg'inglar? Sovg'a ber. Menga mashina? Shuni sovg'a? Yo'q, yo'q, yo'q. Rahmat mana. Sovg'a, rahmat. Mashinaga taqib qo'yasiz. Hammaga beryapsizlarmi? Sochnaya dalinami? Sochnaya dalinadan. Kelgan odamga podarka berasiz. Ha, shunaqa bilet sotyapsizlarmi? Yo'q, mana keyingi yil mana mashina bo'lib kelin, yana mashinaga beramiz. Ha, yo'q, ey, yaxshi, so'k, mana bor. Xo'sh, nima bayram yaqinlashyapti yaqinda? 21-chi. 21-chi Navro'zga. Navro'zga. Yaxshi, gap yo'q. Rahmat. Kelinglar, sizlar ham bilet olganim mana bemalol. Ana ketasizlar, yaxshi endi bilet yo'q. Bilet uzr endi. Bilet yo'qmi? Yo'q, yo'q. Kimga ovoz berasiz? Bitta ovoz berib qo'ying bo'lmasa. Menmi? Timotiyga? Timotiyga? Timotiyning biletini. Bo'l, agar kelsam Timotiyga bitta bilet qilib berasizmi? Ha, voy, balkondan qilib beraman faqat. Balkondan, balkon degani baqir turgan, ha? Ha, Lada Sedan deganda undoq qo'yaman. Bo'ldi, rahmat. Bo'lmasa mana qilamiz. Bitta faqat sirda, hozir mana bugun konsertda ekan, to'g'rimi? Ular hozir repetitsiya qilib nimadir qilishadimi yoki bir kombabir? Yo, repetitsiya bo'ladi ular. Qatta hozir repetitsiya bo'ladi. O'zlarini shuna su bilet olib amallasa bo'lsa kerak. Shuna Navro'zda bo'ladi. Navro'z yurgan. Navro'z. Bundoq chiqasiz. 10 yil qalganingiz Navro'zda. Bo'lib bo'lmasa. Oke, rahmat. Sog' bo'linglar. Ketdik mana bu yerda repetitsiyaga. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Charchamaysizmi? Yulduzmon o'sha yerda. Shu yerda. Repetitsiya. Repetitsiya. Bugun konsert. Konsert. Yaxshi. Bilet olgan ekan, o'shanga kirsam bo'ladimi gaplashgani? Bilet tayyor, sotilib bo'lgan-ku o'sha hammasi. Yo, shuni hozir kirib hol-ahvol so'rab qo'ysam bo'ladimi? Yo'q, mumkin emas. Nima mumkin emas? Voy, televizionadan bizni nima bilsin? Bizga mumkin emas. Nega? Sababi bormi? Bor, repetitsiya bor. Xo'p, bitta gaplashib ko'ring, balki xo'p derlar. Qatib turmang. Gaplashsiz o'zingiz. Baqirib qolmanglar. Baqirib qolar, bilasiz-ku. Birinchi kamera kirsin bo'lsa, men kiraman. Ola. Vo, mana ketdi. Mana hozir jarayon ketyapti, ko'ryapsizlar. Vo, qani Yulduzmonova topaman. Ola. Demak, jonli sasam shu yerda, hamma shu yerda, raqqosalar ham shu yerda. Hamma so'zlaydi, dalili kim?
yo'lida. Qani yuringlar, sekin yuramiz. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? Rahmat, rahmat. Tayyorgarlik. Tayyorgarlik. Demak, Real Hit ko'rsatuv mana bugun tashrif buyurdi. Ha. Hozir men kassaga bordim, lekin kassada bilet yo'q deyshtda. Yo'q, yana shu. Yo'q, men bilasizmi nima keldim? Men bitta bilet so'rab keldim hozir. Mandami? Men biletga o'xshayman. Men hozir bitta bilet bersiz, biz konsertingizga tushamiz deb keldik hozir mana. Ana Mansurjon. Mende mana mana. Ha, mana azizlar hozir mana biletni qo'limga oldim va ketini oldingiz. Pregladingiz. Bugun kechqurun konsert. Konsertga birgalikda tomosha qilishimiz mumkin bo'ladi. Endi bitta narsa, men yaqinda Turkiyada bo'ldim. Turkiyada bo'lganimda 1 oy tasvirga oldim. Turklar g'olib bo'lmadi. Yulduz Usmonova g'olib bo'ldi Turkiyada. Mana bu hozir esdaligimiz sizga. Bitta narsa. Ha, birinchi o'rinda Yulduz Usmonova. İkinci oranda İbrahim Tatlısız, üçüncü oranda Serdar Ortaç oldu. Çok güzel olmuş. Ha, sizge rahmet, icadınızı kus değmesin. Ve bugün biz konsertke düşüyoruz bu mesela. Daha kalırsa konsertke düşüyoruz. Bu bana iş cereyanı. Bu her gün konsertten aldım. Konsertten bana şu keç konu konsert buluyorsa, gündüz maşına garip titseler buladı. Demek hazır saat bana 17:37 konsertimiz 19:00. Demek vakt hala bor. Hozir men kiyimlarimni o'zgartirib olishim kerak, konsertga chiroyli bo'lib boramiz. 1 2 3 bo'lsa men uyga ketdim. Yana bir bor assalomu alaykum. Sizlar bilan avval o'zi ko'rishdim, salomlashdim, chunki hozir mana boshqacha kiyinib keldim. Ya'ni Yulduz Usmonovdan 2 bilet olganim esingizda. Mana hali vaqt bor. Men ulgurdim baribir. Endi ketdik, yuringlar. Hozir biz bu yerdagi odamlardan ham ovoz olamiz va ichkariga Yulduz Usmonovani oldiga to'g'ri kirib boramiz. Sahnaga chiqaman bugun. Hali bunaqasi bo'lmagan. Sahnada konsert shuna to'xtatib sahnaga chiqib Yulduz Usmonovani, ya'ni tabriklaymiz. Yana bir bor tabriklamoqchiman. O'zi mana yuqorida tabriklab o'tdim, lekin boshqacha endi tabriklaymiz. Yuringlar hozir. Konsert keldinglarmi? Qayerdan? Andijon. Andijon, andijonliklar chaqaloqni ham sizlashadi? Andijon. Andijon. Yaxshi, kimga ovoz berasizlar? Yulduz Usmonovaga. Voy, g'alati savol berdim, lekin. Ha, Yulduz Usmonova konserti bo'lganligi hamma Yulduz Usmonovaga ovoz beradi, to'g'rimi? Yulduz Usmonova qaysi qo'shiqni keldi, bitta xirgoya qilib beramiz. Birgalikda, ha? Tashlab ketmasini. Mening yorim Moskvalarga ketdi. Menga soat aytvoring, soat necha konsert boshlanishiga qancha bor? 6. 1 soya, men o'zi ulgurmayman deb o'yladim. Anta repetitsiyada ekanlar, Yulduz Usmonova. Ulgurdim. Yaxshi. Qaysi xonandaga ovoz berasizlar? Yulduz Usmonovaga. Yulduz Usmonovaga. Yulduz Usmonova. Yulduz Usmonova. Endi voy, bugun faqat Yulduz Usmonovaga ovoz berasizlar. Ko'rmaysizmi? Munisa Rizayeva. Nima konsertga keldingiz bo'lmasa? Buni ham yaxshi ko'raman. Yaxshi, yaxshi. Hazil, albatta. Bitta eshitamizmi Yulduz Usmonovadan? Qani ketdi. Yondiradi, kuydiradi sanamgina. Qosh qora, ko'zi qora. Va hozir bugun bor jonli ijroda o'zlaridan eshitasizlar. Tayyorlanib kiringlar, nima deylar, sahnaga chiqqanimda 3 ta odamni chaqiraman, battle qilaman. Ya'ni o'sha 3 ta odamdan zo'r kuylab bergan odam Yulduz Usmonova sovg'a beradi. O'zbekiston. Voy ey! Kechga bermaymiz seni. O'zbekiston. Kechga bermaymiz seni. O'zbekiston. Konsert 15 kun berilyapti, lekin kelayotgan muxlislar soni juda ham ko'p. Qoyil. Charchamayapsizmi? O'zi yaxshimisiz? Yulduz Usmonova qo'shig'ini eshitaman deb kelibsizlar. Albatta. Endi kimga ovoz berasiz? Ozodbek Nazarbek. Voy, Ozodbek, qaysi qo'shiqlariga? Juda ham yaxshi ko'raman. Qaysi qo'shiqlariga? Juda hurmat qilaman. Qaysi qo'shiqlariga? Majnuntol. Majnuntolning nomdalari mening baxtimga. Aytsam ado bo'lmaydi ey. Boshkinamning savdolari. Ya rahmat, ketdik ichkariga. Majnuntolning navdalari mening baxtim gavdalari. Aytsam ado bo'lmaydi ey. Boshkinamning g'avg'olari. Bugun o'zim ham konsert berib yuboraymi, ha? Bitta chiqib, ha, o'zim. Charchamayapsizlar. Kimga ovoz berasiz? Sherali Jo'rayev. Sevaman. Sevasiz, ha, qaysi qo'shiqlarini? Hamma qo'shiqlarini. Hamma. Men Sherali Jo'rayev ko'ryapti. Gapirib qo'yishingiz mumkin. Gapirib qo'ying, Sherali Jo'rayev ko'ryapti. Assalomu alaykum, Sherali. Assalomu alaykum. Bitta qo'shiq aytib berasizmi, so'rayaptilar. Yo'q, ayta olmayman. Lekin so'rayaptilar. Sherali Jo'rayev qo'shig'ini uncha odam ayta olmaydi. Yo'q, to'g'ri. Aytib qo'ying, Usmonova anov beradi. Aha, qaysi qo'shiqlarga? Qizg'aldog'im. Qani bitta eshitamizmi? Keyin originaldan sal turib eshitamiz. Qani qizg'aldog'im, qizg'aldog'im.
ovunchog'im qizg'aldog'im. Yaxshi taylanibsizlar, yaxshi. Hozir ko'raman ichkarida ham. Qani ketdik. Konsertga ozgina vaqt qoldi. Tezroq shoshilmasak bo'lmaydi, ketib yuringlar. Usmonovaga. Qaysi qo'shiqlariga? Qaysi qo'shiqlar? Bu Gmiya ekanmas ekan-a? Ko'rdingizmi? Ko'rmasmi? Hayajonlantirib qo'yadi-da. Qirolli ichaman. Qirolli ichamanga. Qani, kerak emas osmondagi oy. Yetar bizga yerdagi chiroy. Oy shulasi og'ushida ekan ey. Men sen bilan qirolli. Voy bitta qarsakilar. Shahnozga ovoz beraman. Shahnoz? Yildizman. Yildizman. Shahnoz qaysi qo'shiqlari? Hamma shulasi, ya'ni bor. Ya'ni. Ko'ryapsizlar, hamma muxlislar tashib yuryapti. Biz endi kiramiz. Hozir bizga tasvirga olishga ruxsat bermasligi aniq. Lekin biz amallaymiz, harakat qilamiz. Ketdik. Sochna Dalinadan aksiya. Konsertga kirib, suv ichib ketsa bo'ladimi? Ha. Assalomu alaykum, charchab. Ye, o, mabli shantiringlar. Buni shantiringlar. Mehmonlarimizga jomangirga qo'yib beringlar. Voy, gap yo'q. Biznes, biznes. Siz shaftoli malini. Sochni zo'ri Sochna Dalina Jahongirbek ichiga oling. Voy, gap yo'q. Nima qilyapsiz? Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar, charchabsizmi? Mana endi o'sha savolga nuqta qo'yaman. Mana Shah, Shahlo obamiz mana shu yerdalar, so'zi. Ishtamiz, har doim bir ishdamiz. Yulduz aka olib kelib qo'ydilar shu yerga. Yo, endi rahbar bilasiz, doimo qo'llab turmasa bo'lmaydi biz ishchilar. Gap yo'q, gap yo'q. Mazasi yoqdimi sizga, kelib turing, xudo xolasa. Yoqdimi? Yoqdi, yoqdi. Faqatgina Sochna Dalina bor. Keyin tarqatasizmi? Albatta. Gap yo'q. Konsertga kirishdan oldin baqir chaqir bo'ladi konsert ichida. Ovozni sozlab olinglar. Ovoz sviyaskalarini ochib beradi, deymi? Ishonmasangiz. Baqiradiganlar bormi? Kel, ichib olinglar bitta-bitta, bo'lmasa baqira olmay qolasizlar. Kimga ovoz berasiz? Albatta, bizi rahbarimiz O'zbekiston xalq artisti Yulduz Usmonovaga. Bitta ishlamizmi nima deysizlar? Bitta ishlamizmi shaqlab? Ovozimni sozlab olinglar. Ana, sozlab oling. Bir aytamizmi hammamiz? Qani? Tut qo'limdan meni ko'p tut, kimsaga berma meni. Sevsang agar bir umr sev, bir kunlik sevma meni. Hey! Mana bizga suq beryaptilar, Sochna Dalinani. O, sizga suq beryaptilar, olmaysizmi? Rahmat, olaman. Bo'ldi, bo'ldi. O, gap yo'q, ola. Bitta shu aytmasa zo'r sovg'am bor. Boshlaga qo'shilib ketaman. Boshlasam bo'ladi, bo'ladi deyaptilar. Qaysi qo'shiq? Mayda, mayda, mayda. Nasarin gul mayda, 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 bunday gul bordir qayda. Sochna Dalinadan ajoyib suklar sizga. Bitta qarsakilar. Rahmat. Mayda, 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 nasarin gul mayda, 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 bunday gul bordir qayda. Demak, azizlar. Konsert boshlanguncha biz vaqtdan unumli foydalangan holda battle qilyapman va bizni hozir mana xomiyimiz Sochna Dalinadan sovg'a beramiz ularga. Hozir qani ko'ramiz kim g'olib bo'ladi. Kimga? Yulduz. Sizdan boshlaymiz o'zim. Tarsilar bilan qo'llab-quvvatlab turasizlar. Yangisdan boshlaylik. Yangisdan. Men seni sevaman. Men seni sevaman. Men seni sevaman bahor gulida. Rahmat. Kellasal yonimga qayt, shirin so'zlaringni topib ay. Hey. Sen quyosh bo'lib porla, lekin oyning shulasiga. Rahmat. Men sen bilan qirolichaman. Kerak emas osmondagi oy. Yetar bizga yerdagi chiroy. Oy shulasi og'ushida ekan. Men sen bilan qirolichaman. Ye rahmat. Qizg'aldog'im, sen ardog'im. Ovunchog'im, qizg'aldog'im. Rahmat. Bir. Bolaligim Marg'ilonda qolib ketdi. Rahmat. Bir. Ikki. Bolaligim. Yo, boshqasini aytasiz, o'rgatib qo'ydilar. Bir. Sen ikki. Sonligim bola. Ikki yarim. Ikki uch. Bo'ldi, azizlar. Bizda hozir mana bu qizimiz g'olib bo'ldi va Sochna Dalinadan sizga ajoyib sovg'a. Konsertda mazza qilib tomosha qilinglar. Men chiqqanimda baqirib qo'llab-quvvatlanglar, xo'pmi? Rahmat. Ketdi. Hozir mana shu yerda odam to'ladi, azizlar. Sekin kirib qoldim ichkariga. Va Yulduzmonovani hozir oldilariga boramiz. Video duolarini olib va konsertni biz boshlaymiz. Assalomu alaykum, charchamayapsizmi? Kayfiyatlaringiz? Konsertga azgina qoldimi? Xudo xolisi. Kim qo'shiqlar yoqadi o'z sizga? Jasur Mavlonov. Jasur Mavlonov, ketdik yuring. Tushlaringga kiraveraman, kiraveraman, kiraveraman. Xayolingda yuraveraman, yuraveraman, yuraveraman. U ana kirib ketyaptilar, kirib ketib. Voy!
bo'ldi, sahnani yopishyapti, biz Yulduz Usmonovani ush olmadik. Endi nima qilamiz? Xo'sh, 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 xo'sh. Odamlar kiradi, kirgandan keyin men sahnani o'rtasida chiqib kelaman. Boshqa ilojimiz yo'q. Bo'ldi, pardani yopishdik. Demak, hozir odamlar ketdik bo'ldi, ketdik, ketdik. Sahnaga chiqishdan oldin biz boshlovchi bilan gaplashib olishimiz kerak. Hozir boshlovchi Shukr aka ekan. Endi Shukr akani hozir ko'ndiraman. Xullas, sahnani o'rtasida chiqmoqchiman. Yulduz Usmonov ham bundan xabari yo'q. Shukr aka, xo'p deylar, xotir olmanglar. Bular kim ekan? Endi qani. Assalomu alaykum. Charchamayapsizlarmi? Konsert boshlanishiga qancha vaqt bor endi? 15 minut bor. Bu yerda hozir skripachilar yo'q, nima, gitaristlar? Skripachilar. Orkestr, hamma orkestr. O'. Savolimlar, qaysi xonanda yoqyapti endi sizlarga? Zo'chda qaysi? Iya. Qo'yda bir boshqacha savol beradi deb o'yladingiz? Shu katta-katta san'atkorlarimiz o'zimizda. Masalan, bittasi. Yulduz Usmonovda albatta. Ha, konsert o'g'an. Boshqasini konsertda o'tirsangiz, o'shaniz, ha? Mana shukrullo asroyli, mana shu yerdan kelyaptilar. Kelyaptilar, kelyaptilar. Va agentlikka o'xshaymi mana? Ya, assalomu alaykum. Ya, jahon, jahon. Ondan sal bachalar, ya, hamasi, hamasi, hamasi. Hozir. Charchamaysizmi, kayfiyatlaringiz? Ya, zo'r. Konsertga azina qoldi. Ha? Kazirgasini qoldi. Mana keldik hozir. Tekan aylanib. Yaxshi boblabsiz edi. Kelibdi mana hozir mana 2 kundan bugun 3-chi kun shu elimiz suygan san'atkor Yulduz Usmonov konserti juda chiroyli bo'lyapti. Juda chiroyli, juda fayzli, juda o'zgacha tarzda. Unisi biletlar qolmagan, to'ponon. Men o'zi mana unisiga men chiqmayman yana. Qadir ketdi. Oy, zo'r bo'ldi lekin. Buni ancha asher kimga ovoz berasiz? Kimga ovoz berasiz? Kimga ovoz berasiz? Endi mana o'zlardan biletni oldim, senga kirib keldim mana hozir. Olasan de. Kerak bo'lganda olasan. Har qottixonaning konserti emas u, tekin kiradi. Endi qara, fevralda Turkiyada bo'ldim, Turkiyada Ibrohim Tatlisaslar ham qolib, Yulduz Usmonov g'olib bo'ldilar. Ana ko'rdingmi? Yulduz Usmonov ham yo'q g'olib. Ha, o'shanchi sovg'alar keldim hozir. Sovg'a olib keldingmi? Sovg'a bilan keldim. Endi ikkinchi blok bor ekan. Hozir mana tashkilotchilar ham biladi. Siz boshlovchi ekansiz. Ikkinchi blokda biz ularni tabriklashimiz kerak. O'zlari bilmaydi. Endi baqirib qolsalar, endi bilmadim men yo'lni. Bo'ldi, qanaqa shunda sanitariya chiqib kelasanmi? Chiqib kelaman. Qaysi paytda chiqib kelasan? Ikkinchi blokda gul terayotgan ekanlar, to'g'rimi? Gul terayotgan. Ana o'sha paytda chiqib kelaman. Ana eng zo'r payt o'sha. Mana gulni olaman-ku, gulni. Gulni tugash bilan sen shuni bosib keling. Bosib, baqirib qolmasmikinlar? Yo'q, baqirmanglar. Endi xudo odam. Endi mana hozir mana hammasi uyushtirmasdan qilyapti azizlar, azizlar uyushtirdi. Chidiysan, chidiysan. Ishing shu, baqiralar, baqirma, bu boshqa iloji yo'q. O'shani sizga aytib qo'yinglar dedik, mana hozir. Bo'ldi, men xush, men xush ko'raman. Olmasa, men qani? Kimga ovoz berasiz? Kimga ovoz berasiz? Qaysi bo'shmani baga? Konechno. Men sizga skrip kesib ovoz beraman. Albatta. Bitta aytmaringlar endi, skripachda zo'r aytadi degan xuluq, sulug'i zo'r bo'ladi deyishganman. Qani, qani? Qarshimaydi. Aha, kerak emas. Qoqilaman, Ashunalar juda ko'p. Sizlarning qaysi bitta? Voy, mana shular o'ylagan. Mana shular o'ylagan, mana o'yladim, qara. Shoshilasiz, yoshlamoq. Ersang gapingni. Keldi Murat, mana biz aytadiganlar bor, kel. Bitta narsa aytaman, maza qilib chalamiz Yulduz opada, chunki jonli ijro. Bunaqasi bo'lmagan, tim bo'l 16 kun. Bu bunaqasi professionalni ishlaydi. Maza qilib ishlaymiz. Ya, rahmat kattakon. Charchaganda ham maza qilib chalamiz. Maza qilib chalavering bo'lmasa, omad. Bo'shashding, qo'llar charchamasin qo'llar. Mana boshqa gaplar. Bo'ldi, bo'lmasam, rahmat. Endi shuni bostirib kirasan endi, boshqa iloji yo'q. Harakat qilamiz, harakat qilamiz. Rahmat. Sog'ing, umringizdan bo'lsin. O'zingiz tat qilgan Zo'rtiy kanali o'zimizda birga yuritamiz. Mana ko'rib turasizlar hozir qanaqa ahvol turamiz. Chunki hali kengganimiz yo'q, shuning uchun boricha ko'rsatasan degan. Bo'ldi. Rahmat. Bayram kutlaymiz. Rahmat, rahmat. Sozandalardan ovoz olamiz, boshlovchidan ovoz olamiz, hamma-hamadan ovoz olamiz, lekin bitta narsa. Eng mana shu konsertimizda kerakli inson bor. Hech kim hali ovoz ham olmagan, kamera ham kelmagan bo'lsa kerak. Masalan, u odam pardani ochib yopadigan inson. Agar pardani ochmasalar konsertdan boshlaymiz. Shuning uchun kayfiyatlarni, ko'ngillarni ko'tarib qo'yganimiz yaxshi. Mabodo men chiqqanda yana pardani yopib qo'yishlari mumkin, o'shaning uchun sekin oldilaridan o'tamiz, ketdik, yuringlar. Assalomu alaykum. Kayfiyatlaringiz? Rahmat, bu yoqqa mumkin emas, o'ke? Mumkin emasmi? Mayli qisqacha 2 daqiqaga. Pardani siz ochib yuborgansiz. Mana bekorga oldingiz, kelgani yo'q. Kayfiyatlar? A'lo daraja. Kimning qo'shiqlari yoqyapti endi sizga? Men yoshligimdan Yulduz opam muxlisiman. Muxlislarisiz. Mana hozir 2-chi blok qayerda endi bu hozir mana 2-chi bloki? Mana mana shu yerda gul terar ekanlar, adashmasam. O'sha paytda men chiqar ekanman-da. Pardani yopib qo'ymasangiz bo'ldi, shuncha joyingiz kelib. Pardani yopib qo'ymanglar yana. Qolib ketib qolmang-a. Rahmat. Charchamay. Ana qarsanglar bo'lyapti. Demak, konsert boshlandi.
Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. So'zlaydi Alina. Ishlar yaxshimi? Kalendarda yursiz, qayerdasiz? Ha. Ishlar yaxshimi? Jonim, uxlamaysizmi? Bir qarasa Xitoyda, bir qarasa Turkiyada. Keling, aynan hozir davlatlaringiz qalay? Rahmat, zo'r. Nima qilasiz? Shu kalendar tarqatyapmiz. Erasda. Nimaga? Ha, o'zlarining qo'li qo'yilgan kalendar. Ha, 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 muxlislarning ko'nglini olish maqsadida. Juda ham ajoyib. Shunaqa qo'ydirib olib, uryansiz. Sarf qilmadiroqlar. Sarf qilmadim. Yo'q, yo'q, yo'q. Ishlar yaxshimi? Zo'r yuribmiz endi. Maladets lekin. Hozir men bekinib turibman hozir. Ha, ha, muxlislardan. Yo'q. Nima muxlislar? Yulduz Usmonovadan. Hozir o'zlari bilmaydi, lekin ham sahnaga shuna chiqib bormoqchiman. Juda zo'r bo'ladi, surpriz bo'ladi. Shapaloqdan qo'yib qo'yaman. Chap tomonga o'rar, chap tomon to'sib. Ha, yeganmisiz hozir? Yeganman. Kayfiyatlaringiz? Zo'r, juda ham yaxshi. Endi zo'rda real hit ko'rsuv. Sizga qaysi xonanda yoqadi? Shu o'zimizda milliy xonandamiz Enrique Iglesiasning anaqa yoshlik bizni tashlab ketadi degan o'xshaydi. Bitta eshitamizmi? Mayli. Qalay? Hazlashdimi? Xolamga ovoz beramiz endi. Qaysi xolangiz? Xasta. Xolangizmi? Bo'lma jonim. Katta xolangizga ekanda. Hozir tanish bilishami? Rahmat. Endi bizani sovg'amiz bor. Keling, bitta qolib ketdi o'shani sizga berib yuboring. Jon deb olaman. Ikkita bo'lsa ham olaman. Yo'q, bitta qol mana Sochni Dalinadan sizga mana bunday ajoyib sovg'a endi ichib beraman. Ana kalendar tarqatganda bir-bir xoplab-xoplab. Juda ham rahmat jonim. Rahmat. Sovg'alar ishingiz berib yuboring. Energishni bola bu haqiqatan ham qoyil qolamiz lekin. Rahmat. Sovg'alar. Ab yoqqa ketadingiz. Ikkinchi blok tugashiga hali bor. Mana Bunyodbek Saidov tashrif buyuribdilar. Sababini hozir bilib olamiz. Endi biz bu konsertga tashrif buyurishimiz sababi Xorazm ob-havosi, Xorazm san'ati, Xorazm shok qo'shiqlari bilan, ya'ni Yulduz Usmonova O'zbekiston xalq artisti ustoz Yulduz Usmonova bilan Xiva lazgisi degan qo'shiqni ijro qilish uchun. Ha, demak, duet bo'ladi. Duet, duet. Yaxshi, mana hozir sirlarni bilyapmiz. Endi 24-inchida o'zi Sortoy telekanalli onlayn tarzda bo'ladi o'zi konsert ham, lekin mana bizda ham real hit ko'rsatuvida ham qisqacha ko'rish imkoniyatiga ega bo'ladi. Endi mana hozir bitta savolim bor. So'q ichib o'tiraveringiz. Ha, o'zi sahna ortida hamma so'q ichyapti. Biz so'q ichyapti. O'rganib qolyapmiz bugun mana 3-chi kunmi? Aha. 3-chi kun bo'ldi. Chaqamas ekam ichyapmiz. Ha, chaqamas ekam ichyapmiz. Ha, buni ham qo'yamiz. Yaxshi, endi qaysi xonanda yoqyapti sizga hozirgi kunda? Hozirgi kundami? Xorazmdanmi? Farqi yo'q, xolasiz Xorazm, xolasiz Toshkent. Endi hammasini ham yaxshi ko'ramiz. Bittasiga ovoz berib qo'yishingiz kerak endi. Aynidan Yulduz Usmonova. Yulduz, qaysi qo'shiqlariga? Mana yangi qo'shiq hozir hammaga yoqyapti. Taralla dalla dalla degan. Qani eshitdinglar endi? Hozir buni aytib qo'ysak 24-inchida ko'rgani yaxshi hammani. Yo'q, hozir qisqacha reklama. Keyin 24-inchi yanada qiziq. O'zimizning qo'shiqimizda aytamiz. Xiva lazgisini. Qani? Islom xo'ja minori gözünü alar bu qari. Ahey! Hozir achalol qilar ay butun ahli dunyoni. Bir ammoz zimivasi. Shunning shakar shivasi. Endi tez-tez borasiz dum-dum tutar xumori. Bo'ldi-bo'ldi. Boring Xiva ko'rmaka, yayrab o'ynab gulmaka. Sanoyi basayraqi, yoqadi va qayraqi. Xorazmning lazgisi, qo'shiqlarni qaymoqi. Mana hozir qaranglar, aysizlar. Yulduzxonni kulteryapti. Hech kim bilmaydi men chiqishimni. Mana shu yerdan sekin chiqib ketaman hozir. Assalomu alaykum, assalomu alaykum, istiqlol! Nima hamma kulaveradi mana bu yerda? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, shukr aka. Ming bor uzr, hech kim meni bilmaydi bugun chiqishimda. Efirda real hit ko'rsatuv, umidda qasrlar. Kechonga deyil shu bo'lyapti. Siz xalq ko'rsatuvga to'g'ri. Katta xolam eng yaqin o'rtog'i konsert beryapti. Kelmasam bo'lmaydi. Va san'atingizni hurmat qilamiz. Va bitta narsani aytaman, yaqinda Turkiyada bo'ldim. Turkiyani fevral oyining mutlaq xolamasi Yulduz Usmonova bitta qarsaklar. Ibrohim. Ibrohim taqsasi ham qolib ketdi. Birinchi o'rinni oldingiz. Sizni tabriklayman. Rahmat. Kayfiyatlar? Rahmat, yaxshi. Hammasi zo'r. Mikrofonni oldim. Sarvoy keldi mana oldingizga bugun. Tabriklagani keldim. Endi bitta narsa, hozir vaqtdan unumli foydalangan holda siz kimga ovoz berishingizni so'ramoqchiman. O'zlariga? Shunaqa bo'lyapti hozir. Endi men hech kim eshitmayman, nima qilaman? Kim yolg'on gapiradi? Tobada hech kim o'zingizga ovoz berasiz, to'g'rimi? Bitta narsangizlar azizlar, rahmat. Bevala ruxsat sizga, men esa Yulduz Usmonova hamma kulaklaganlariga rahmat, boshimga ketib ketdi. Rahmat.
O'zbekiston xalq artisti Yulduzxon Usmonova biroz qarsa yana. Shukr aka. Jahongir. Yulduz Usmonova hozir sovg'a tayyorlab qo'ygan ekanlar. Ya'ni Yulduz Usmonovaning eng yaxshi qo'shig'ini aytadigan menga 3 ta odam kerak bo'ladi. Ya'ni repertuarlarini yaxshi biladigan. Ya'ni o'sha 3 ta odam sahnaga chiqadi, mana jonli sahnamizdan bor, yaxshi kuylab berilgan juda katta sovg'a bor. Nima deysiz? Xo'p, kim chiqadi? Yulduz Usmonova. Kim 3 ta. Keling. Oting bilan, Jahongir olib oting bilan, Jahongir takras uylanmagansan. Yaxshi. Ha, oting bilan kam tez gapir. Obidjon. Qatan. Marg'ilon. Uylanganmisan? Yo'q. Nimaga? Ismlari? Mushtarak. Mushtarak, qayerdan? Toshkent. Xosiyat. Qayerdan? Toshkentdan. Toshkentdan, yaxshi. Birinchi Jahongir Marg'ilondan boshlaymiz. Marg'ilon. Qaysi qo'shiqlar Yulduzxonova? Qizg'aldoq. Qizg'aldoq. Qaysi o'tadigan desa? Demek ikinci badiyoz birinci karakter. Ketdi. Shukr aka, bular hozir qisqa-qisqa aytishadi. Ha. Xalq esa olqishlab turasizlar. Ko'ramiz qaniki bu olamda. Qaysimiz? Mana et, ketdi. Qizg'aldoqim tirdan bo'lay, toshoyning yo'q. Hey! Toychilaysan yerdan bo'lay, toshoyning yo'q. O'chdi turganingda o'zim bo'lay. Hey! Peshonangdan o'payinda sanim, peshonang yo'q. Qizg'aldoqim, sevdardoqim, olg'unchilarim, qizg'aldoqim. Rahmat! Baraka top, mana ovoz qatib olgansan ukam. To'lov yetdi. Mushtariydan. Nasara, aha. Bog'imda nasarim bor, kuylaydi har yil bahor. Nasarim gulmayda, unda gul bordur qayda. Maydan nastarim bor. Hey! Gullaydi har yil bahor. Nastarim gulmayda. Unda gul bordur qayda. Er rahmat. Qaysi bo'lsin? Ismlaring nima edi? Xosiyat. Eting, qaysi ishlar Xosiyat? Tutqolam. Tutqolam? Ha. Tutqolimdan meni ko'psin. Kim degan berma meni. Sevsang agar sevma meni, yaxshi kunda, yomon kunda, ko'ksingda saqla meni, qariyb ko'nglimning malhami, yolg'iz tashlama meni. Rahmat, endi tez tashlamiz, bo'lmasa cho'zilib ketadi. Qarsa ichirib qo'ydingiz. Bitta qarsa ketadi. Yolg'iz tashlama meni. Rahmat. Zo'r mande mazordan zo'ri bo'ladi. Rahmat. Bir. Zo'r, bo'ldi. Ikki. Kim biladi, nega oyda do'q? Rahmat! Mening shodligimsan, bolaligimsan. Voy hey! Mening ustam o'zing, mening armonim. Rahmat! Yuragimga solasan dard alam. Rahmat! Sev jonim meni sev. Rahmat! Men seni sevaman. Rahmat! Binafsha. Rahmat! Bir! Ikki! Ikki yarim, uch! Bular yutqizdilar. Ularni ko'rasiz, bitta qarsanglar. Ularga so'rsa aytadilar, javob so'ngar. Rahmat. Tezlashtir. Endi bitta narsa aytaman, birinchi o'ringa televizor o'shani uloqmang. Yo'q. Rahmat, bilasiz. Bir. Sen bunda ne? Ikki. Jimdir qarsa, qiz bir o'ringa bersan. Bizga chiqara. Bo'ling. Men sen bilan qiroli chamar. Ana. Ana. Kellasan o'zimga qayt. Shirin so'zlaringni topib ay. Rahmat. Bir. Muhabbat, muhabbat jon. Rahmat. Qo'ygin tikonlaring, sayma menga gul. Rahmat. Qosh qara, ko'zi qara, sanamgina. Voy ey, rahmat. Bir. Endi shuncha bo'lib yutardi. Bo'la, endi. Yo'q, bo'ldi. Bu yetildi-ku, men. Bo'ldi. Ha, bo'ldi. Bo'ldi. Acha Demek, sizga so'shaydan edaman ikkinchi o'ringa sovg'a. Ikkinchi o'ringa sovg'a. Va birinchi o'ringa mana shu qizimizga. Ajoyib televizor Yulduz Usmonovadan marhamat. Qarsangiz bo'lsin. Davom. Mana sizning ko'rasiz. Ana. Real kit. Ichida rosa televizorni yerga shotir ichida. Rosa gazetani, faqat so'zga yozing. Chaqqa joyda Abdurahmon bemalol marhamatgacha so'z ichib ketasiz, o'g'lim. Ko'tarib tushir, o'tir. Mana baraka top, mana deysiz. Ochmaysiz, mana. Qaysi qatorga kelganingizlar? Shukr aka, endi men Fransiyaga ketdim. O'zi real kitinchi o'zi yaxshi ko'rsatdi. Zo'r tingdoz birinchi o'rin olgan.
Bir takım biraz karsaydı basın. Karsaylar! Jahongir Xo'jayev! Rahmat! Rahmat! Uf, bana sahraya gelmiş kaldık. Bu oldu Yıldız Usmanova Joy'da. Televizorni ham topshirdingiz o'shni yerdan berilgan. Ana endi esa mana bu yerdagi ijodkorlar bor, raqqosalarimiz bor, sozandalarimiz ulardan ovoz yig'ishni davom etamiz. Qani ketib yuringlar. Kayfiyatingizlar? Zo'r. Hozir chiqasizlar. Necha daqiqa qoldi? 1 daqiqa, 2 daqiqa. 3. Endi qaranglar, bu real hit ko'rsatuv va sizlar qaysi tur xonandiga ovoz berishingiz kerak? Yulduz Usmonova bilaman. Yulduz Usmonova? Yulduz Usmonova. Yaxshi qaysi qo'shiqlari yoqyapti? Hammasi. Qani ba'zigacha eshitamiz. Voy, voy, bo'ling, bo'ling, bo'ling. Vaqt yetibdi, ha. Oson bo'lsa osoniga keting. Faqatgina yuragimni tashlab keting. Hay. Tashlab keting? Ha? Tinchlikmi? Tinchlik, rahmat. Assalomu alaykum. Kayfiyatlaringiz? Salom. Xorazmchaga taylanyapsiz, Xorazmcha qo'shiqqa. Yaxshi. Qaysi xonandamisiz qo'shiq yoqyapti sizga? Hozircha Yulduz Usmonova. Keyin konsertda boshqa xonanda. Ha, yaxshi. Qaysi qo'shiqlar? Hammasi yoqadi. Hammasi qo'shiqlar yoqyapti. Yaxshi, qani biz bo'lmasa davom etamiz, ketdik. Kelib hamma gul beryapti, sizga gul berishni lozim ko'rdim. Guling go'zal, go'zal. Yaxshi o'tyaptimi konsertlaringiz? Alhamdulillah, shukr. Mana hozir muxlislar hammasi tomosha qilyapti, ko'ryapsizlar. Yulduz Usmonova 16 kun ijod qilib, mana shu yerda yonib konsert beryaptilar. Haqiqiy eshityapsizlarmi? Haq. Shu eng kerakli. Eng kerakli, doktor. Rahmat sizga, omad bo'lmasam. Sog' bo'linglar. Kayfiyatlaringiz har doim shunaqa yuqori tempda bo'lsa. Hammangizlarga sog'lik, salomatlik. Konsertga kelmaganlar boshqa yana yillarga ko'rishamiz, xudo xolasi o'lmasak. Sog' bo'linglar. Rahmat, sog'sanga ham. Rahmat, sog' bo'ling. Sahnaga chiqqanimda hamma balkonga chiqmaysizmi deb baqirishdi. O'shaning uchun mana hozir balkondan tomosha qilyapmiz. Assalomu alaykum. Yulduz Usmonovaning konserti. Mana balkondan ko'rinishi qaranglar qanaqa. O! Zo'r. Ajoyib tarzda konsert o'tdi va reyting natijamizni ham o'z-o'zidan biz aniqlayapmiz. Yulduz Usmonova. O ana. Dadajon, kim so'kadi xato qilsam? Dadajon. Yaxshimisizlar, charchamayapsizlar? Rahmat, meni tepadan kuzatish ham boshqacha ekan-a. Juda ham maroqli bo'lyapti. Xalqimizni sevgan Madonnasi Yulduz xonimning konsertiga keldik. Xudoya tanajonlari sog' bo'lsin, yurtimiz tinch bo'lsin. Iloyim. Ishlaringizni Alloh hamisha barvarini bersin. Amin. Yaxshi esa. Qaysi xonanda yoqadi sizga ona? Mana shu Yulduz Madonnamiz yoqadi. Qaysi qo'shiqlari? Hamma qo'shig'i. Hammasi yoqadi. Sizgacha. Menga ham hammasi yoqadi. Yulduz Usmonova. Farg'onadanmi? Farg'onadan. Qunchaga gulistan, buni mehmon qolistan, yaxshi ko'rib qoldim de. Rahmat. Assalomu alaykum. Konsert qalay bo'lyapti? Zo'r. Shundaring bor. Ha? Yulduz Usmonovaga. Usmonovaga yaxshi. Bu yerda endi kimga ovoz berasiz deb so'rashma. Assalomu alaykum. Kayfiyatingizlar? Kayfiyat zo'r. Kimga ovoz beradilar? Yulduz xonim Usmonovaga. Qani konsert qalay bo'lyapti? Zo'r bo'lyapti. Qizg'aldog'im qirdan bo'lak, toshoning yo'q. Sevib-sev turganingda o'zim borib, peshoningdan o'pay desam, peshoning. Nima chiqmas yo'q, sizga televizor berardim. Ayoh. Konsert qalay bo'lyapti? Zo'r bo'yapti, yoqyapti. O'ynadi. Guli Asal Xo'jayeva, onangizlarga. Qaysi qo'shiqlariga? Hamma ashulalari yoqadi. Rahmat. Dunyoning bag'riga sig'dirgan ayol. U ham bir onaning bolasi ayol. Men Yulduz Usmonovaga ovoz beraman. Qaysi qo'shig'iga? Yalli yalli yalola. Yalli yalli yalola. Yalol emas mana yaling galing bilanam, yaring bo'la olmas mana. Rahmat. Shohruxxonga. Shohruxxonga. Vov, qoptilar yo. Mazza qilib qo'shiq eshitaman deb uxlab qoptilar. Aka, shu dard qo'shiq eshitib, beshta uxlab qoptilar. Gul Asal Xo'jayeva. Yulduz Usmonova. Kimga ovoz berasiz? Manga. Zo'r bo'ladi. Ya, balkonda boshqacha ekan-a ko'rish. Ha, nima qilding? Maishatdi. Ya, zo'r, zo'r, zo'r aka, menga yoqdi u. Hayt, bitta eshitamizmi? Eshitamiz. Qani, qani. Yigitni ko'zini nam qilma hayot. Boshginasin yigit ham qilma hayot. Ko'rgan kunlarini kam qilma hayot. Yigit yig'lamasin dunyoda. Kim aytganmi qo'shiqni? Yulduz Usmonova. Chiqmaysizmi televizor berardi? Chiqib kerak, ana shuni chiqarib qo'ydi. Chaqiring ana boshqa. Shu sakrab yormaysizmi shu yerda? Nima bo'ladi o'zim? Mayli charchamay. Qo'ldan deb. Bo'ling. Qo'ldan balam deb. Munchi, uy. Shu shu. Rahmat, rahmat. Qo'ldan balam deb. Qo'ldan balam deb. Yuzi ko'zi dog'i. Bo'ldi mu qanday?
ovoz berasizlar? Nilufar Usmonovaga. Yulduz Usmonovaga. Assalomu alaykum. Yulduz Usmonova. Eshitamiz. Men sen bilan qirolichaman. Kerak emas osmondagi oy. Yetar shuncha yerdagi chiroy. Rahmat. O'zim Gulsanam Mamazoitovaga. Sizcha? Chorqonga. Qiz bola yon, qiz bola yon, qiz bola hay hay, qiz bola yon. Men borman, borsiz bola yon. Qalaysiz? Assalomu alaykum. Konsertga chiqdingizmi? Ha, ta aktyor ko'rsatuvini yozish kerak ekan. Ammo yaxshi ko'raman deysiz Usmonovani. Aktyor ko'rsatuvini ikkinchi mavsumda qatnashayotgan Madinamiz. Endi sizni chora ko'ramiz, bilasizmi? Men bilmadim, lekin rolimga tayyorlanish uchun ham qochib ketdim. Chora, mayli, uni. Qo'yli aktyor ko'rsatuv ijodkorlar chora ko'radi. Qaysi qo'shiqlarga ovoz berasiz? Sanam giram. Qani eshitaylik. Yondiradi, kuydiradi sanam giram. Qosh qora, ko'zi qora, qalamgina yondiradi, kuydiradi sanamgina. Eh, qosh qora, ko'zi qora, qalamgina. Siz hamma hozir gap eshitasiz, aytib qo'ying. Siz faqat aytib qo'ymang. Meni aytib qo'ymang, televizorda ketadi. Bo'ldi. Kimga ovoz berasiz? Yulduz Usmonovaga. Anvar G'aniyev. Oq sevaman ko'zlaringni, oq sevaman so'zlaringni. Oh, sevaman canım seni, seni. Oh, sevaman gözlerini. Oh, sevaman sözlerini. Oh, sevaman canım seni, seni. Şeral Jo'rayevga. Mavlud Asalxo'jayeva. Yulduz Usmonova. Yulduz Usmonova. Kimga ovoz berasiz? Yulduz Usmonovaga. Yulduz Usmonova. Bitta eshitamiz Yulduz Usmonovadan. Qani? Kerak emas osmondagi oy. Yetar bizga yerdagi chiroy. Oy shulasi og'ushida ekan ey. Men sen bilan qirolichaman. Rahmat. Hamma balkon chiqib oldimi bu yoqqa deb mana konsert tomosha qilasizlarmi? Kimga ovoz beradilar? Janob Rasulga. Yulduz Usmonovaga. Tojikistondan tashib buyurdinglarmi? Nags mi shimo? Nags. Nags. Nags, nags. Ya yaxshi, yaxshi Tojikiston va O'zbekiston do'stligiga hech qachon ko'z tegmasin. Do'stligimiz abadiy bo'lsin. Yaxshi. Konsertlarga kelyapsizlar, ekan zo'r bo'ldi. Bu zo'rasi. Kiya shuna shey ko'shib ko'nayton. Yulduzxon Usmonova. Yulduzxon Usmonova. Bitta kuylab berasizlarmi? Qani qani. Bo'jon, Bo'jon sizdan bitta eshit. Bo'jon qizg'aldog'im. Sen mayda, mayda, mayda. Kastar gülüm mayda. Ha bu can. Mayda, mayda. Rahmat, rahmat. Ozodbek Nazarbekov, Mavluda Asalxo'jayeva, Anvar G'aniyev, Gulsanam Mamazoitova, Jahongir Otajonov, Shahnoz, Nilufar Usmonova, Zohirshoh Jo'rayev, Timati, Munisa Rizayeva, Ummon guruhi, Jasur Mavlonov. Bular bittadan ovozga ega bo'ldilar. Sherali Jo'rayev, Gulyasal Xo'jayeva, Shohruxxon 2 ovoz va ko'rsatuvimizning mutlaq g'olibasi Yulduz Usmonova 45 ovoz. Mana bugungi ko'rsatuvimiz o'z nihoyasiga yetkazildi. Sizlar bilan keyingi hafta ro'parosa bir haftadan so'ng, ya'ni payshanba kuni soat 20:00 da ko'rishamiz azizlar. Real Hit ko'rsatuviga taqlid qilmang va taqlidingizlarni mana bu manzilga bizga yuboring. Tayyor turing, keyingi ishtirokchi siz bo'lishingiz mumkin. Real Hitda ko'rishguncha. Va, ketdik. Qizg'aldog'im, sen ardog'im, ovunchog'im, qizg'aldog'im. Qizg'aldog'im, sen ardog'im, ovunchog'im, qizg'aldog'im. Assalomu alaykum, aka yaxshimisiz? Siz oxirgi paytda o'zbek estradasi yulduzlar orasidan kim qo'shig'ini tinglayapsiz? Otabek Muhammadzohov. Qaysi qo'shig'ini? Hamma qo'shig'iga. Shu ikki misra ijro qilib bersangiz iltimos. Janon najon jamolinglar. Dan teradan tin. Sarvi qaddu kamolinglar. Janon najon jamolinglar. Yaşa, hafızası! Sarı kaptu kemalinle Hoş avaz, hoş kelaminle Mest kalıp koydun beni Yaşın!